Uning qadam tovushlari eshik ortidan yaqinlashib kelayotganida men nafas olishdan to'xtab qoldim. Butun vujudim olov ichida yonar. Orqamda esa opamning qonuniy eri. Mening podsham belimdan shunday qattiq quchoqlab turardiki, uning qaynoq nafasi bo'ynimni kuydirib yuborayotgandi. Agar hozir eshik ochilsa, ikkalamizning ham sharmandamiz chiqishini, hayotimiz ostin-ustun bo'lib ketishini bilsam-da, men uning ehtirosli quchog'idan o'zimni tortib ola bilmadim. Assalomu alaykum. Inson qalbining eng yashirin, eng taqiqlangan va sarobga o'xshash tuyg'ulariga befarq bo'lmagan Hikoyachi Momo kanalining qadrdon obunachilari. Agar siz bizning sevgi, xiyonat va chegarasiz ehtiroslarga to'la dunyomizga ilk bor qadam qo'yayotgan bo'lsangiz, obuna bo'lishni va like tugmasini bosib qo'yishni unutmang. Qulayroq joylashib oling. Chunki bugun men sizlarga hayotning shafqatsiz zarbalaridan ezilib, o'z baxtini mudhish va taqiqlangan yo'llardan izlagan, o'z jigarining yotog'iga ko'z olaytirishga majbur bo'lgan bir ayolning yondiruvchi iqrorini so'zlab beraman. Bu hikoya sizning asablaringizni sinab ko'rishi aniq. Mening ismim Leyla. Yoshim 27 da. Samarqandning sokin mahallasida, ota-onamning bag'rida yashayman. Aslida men erdan ajrashgan, turmushning mushtlaridan erta singan, yuragi yarador ayolman. Turmush o'rtog'imdan faqat xorlik va befarqlik ko'rganim uchun o'z qadrimni topa olmay, ikkita go'dagim bilan ota uyimga qaytib kelgan edim. Mening opam Madina mendan butunlay farq qiladigan, sokin, o'qituvchi bo'lib ishlaydigan ayol. Opamning oilasi tinch. Ayniqsa uning turmush o'rtog'i Sardor podsham shunday og'ir bosiq, kelishgan va badavlat yigit ediki, men doim opamning baxtiga havas va birozgina hasad bilan qarab yurardim. Sardor podsham qimmatbaho mashinasida opamni olib yurar. Har doim qimmat atirlar sepib, o'zining erkakona viqori bilan hammamizni hurmatimizni qozongan edi. Opam yaqinda yana farzandli bo'ldi. Uning tug'ruqdan keyingi holati og'irlashib, maktabga ishga qaytishga majbur bo'lgani uchun onam meni opamning uyiga chaqaloqqa qarab turishga yubordilar. Men haftada 5 kun opamning hashamatli uyida go'dakka qarab o'tiradigan bo'ldim. Sardor podshamning o'zining shaxsiy firmasi bor edi. U ko'pincha tushlik paytida uyga kelib ovqatlanib ketardi. Uning har gal eshikdan kirib kelishi butun uyga yigitlarga xos kuchli atir hidini taratib yuborardi. U har doim menga qarab jilmayar. Leyla, singlim, charchamayapsizmi? Opangizning yo'qligida sizni ham qiynab qo'ydik, deb shunday mayin, shunday shirin suxanlik bilan gapirardiki, eridan bir umr qattiq gap eshitib o'rgangan quloqlarim bu muloyimlikdan mast bo'la boshlaganini o'zim ham sezmay qoldim. Yo'q, pochcha, hijolat bo'lmang, jiyanimga qarash menga ham yoqadi, deb uyalibgina javob qaytarardim. Ammo har safar uning ko'zlariga qaraganimda, uning qop-qora, chuqur nigohlarida qandaydir tushunarsiz, meni o'zimga tortadigan bir olov borligini ko'rardim. Bahorning seryomg'ir kunlaridan biri edi. Opam maktabda, go'dak esa beshigida shirin uxlab yotardi. Men oshxonada derazaga urilayotgan yomg'ir tomchilariga termulib, Sardor podshamga tushlik tayyorlayotgan edim. Eshik ochildi. U har doimgidan erta kelgandi. Uning ustidagi kostyumi biroz ho'l bo'lgan. Sochlaridan yomg'ir suvi oqib turardi. Men shoshib qolib, unga sochiq uzatmoqchi bo'ldim. Pochcha, hali ovqat tayyor emasdi, dedim hayajonlanib. U esa sochiqni olmadi. U menga shunday yovvoyi, shunday ishtiyoq bilan tikilib qoldiki, nafasim bo'g'zimga tiqilib qoldi. U asta menga yaqinlashdi. Meni oshxona stoli va o'zining keng ko'kragi orasiga qisib qo'ydi. Mening yuragim qafasdan chiqqudek gumburlab urar. Oyoqlarim dildirardi. Leyla, dedi u past xirillagan ovoz bilan. Men ovqatlangani kelmadim. Men seni ko'rgani keldim. Uning bu so'zlaridan tanamdan 1000 voltli tok urib o'tgandek bo'ldi. Nima? U nimalar deyapti? Pochcha, nima qilyapsiz? O'zingizni bosing, deb qochmoqchi bo'ldim.
Lekin u mening nozik belimdan shunday qattiq, shunday ishonch bilan quchib oldiki, uning qaynoq barmoqlari tanamni kuydirib yuborayotgandek edi. U yuzini yuzimga shu qadar yaqin olib keldiki, uning nafasidagi tamaki va kofe hidi aql-hushimni o'g'irlay boshladi. Opang homilador bo'lganidan beri men senga qarab o'zimni yo'qotib qo'yapman. Sening bu chiroyli ko'zlaring, sening kulgularing meni aqldan ozdiryapti, Leyla. Menga imkon ber. Men seni hammadan baxtli qilaman. U shunday deb, mening e'tiroz bildirishimga ham ulgurmay, lablarimga o'zining qaynoq, ehtirosli lablarini bosdi. Xudoyim, men nima qilyapman? Axir bu opamning eri. Mening pochcham-ku. O'zimni orqaga tortishga harchand urinmay, 2 yildan beri erkak kishining mehrini, issiq quchog'ini ko'rmagan, qurib qovjirab qolgan ayollik vujudim bu dahshatli va taqiqlangan ehtiros olovida taslim bo'layotganini his qildim. Men ko'zlarimni yumsam, faqat shu yondiruvchi lazzatni, shu quchoqni his qilardim. Pochcha, qo'ying. Opam bilsa ikkalamizni ham o'ldiradi, deb yig'lamsirab pichirlardim. U esa bo'ynimdan tinmay o'par, barmoqlari bilan tanamning har bir nuqtasini titratib yuborardi. Hech kim bilmaydi, jonim. Hech kim. Faqat sen va men. O'sha yomg'irli oshxonada, qalin gilam ustida. U meni butunlay o'ziga bo'ysundirdi. Uning shiddatli, kuchga to'la harakatlari oldida men xuddi ojiz bir qushchadek edim. Men bu iflos, ammo aql bovar qilmas darajada shirin hisdan mast bo'lib ingrab yuborardim. Mening barcha taqiqlarim, barcha qo'rquvlarim o'sha kundan boshlab parchalanib ketdi. Va aynan o'sha payt darvoza qulfi taraqlab ochilgan ovozi eshitildi. Opam ishdan erta qaytgan ekan. Biz ikkalamiz ham tok urgandek sapchib o'rnimizdan turdik. Sardor darhol ust-boshini to'g'rilab, yuziga sovuq niqobini kiydi. Men esa qaltirab ovqatning tagini yoqib yuborayotgandim. Eshik ochilib opam kirdi. Voy, Sardor aka, uyda ekansiz-ku. Leyla, yaxshimisizlar? Go'dagim uxlayaptimi, dedi u hech narsadan bexabar, charchagan holda. Ha, opajon. Mana pochshamga endi ovqat suzib berayotgandim, dedim ovozim titrab, ko'zlarimni yerga qadab. Agar u hozir mening qizarib ketgan yuzimni, lablarimdagi oliv izlarini ko'rsa nima bo'lardi? Sardor pochsham hech narsa bo'lmagandek ovqatini yedi-da. Bo'pti, men ishga qoldim, deb chiqib ketayotib, menga shunday ma'noli, shunday qonni qizdiruvchi bir ko'z qisib qo'ydiki, men yana o'sha do'zaxiy ehtirosga asir bo'ldim. O'sha voqeadan keyin men o'z uyimga ketdim. Lekin kechasi bilan uxlay olmadim. Badanimda haligacha uning teginishlari, uning nafasi qolib ketgandek yonardim. Yarim tunda telefonim jiringladi. Notanish raqam. Oldim. Leyla, tayyorlan. Men sening ko'changdaman. Sen bilan gaplashib olishim kerak, degan ovozni eshitib, oyog'im yerdan uzilib ketdi. Bu Sardor edi. Yuragim dukillab, hammadan yashirinib ko'chaga chiqdim. Uning qora mashinasi burchakda turardi. Ichkariga kirsam, u menga bir dasta qip-qizil atirgullar uzatdi. Men seni yo'qotib qo'yishdan qo'rqdim. Yur, bizni hech kim bezovta qilmaydigan joyga boramiz, dedi u mening qo'limdan qattiq siqib. Biz shahar chetidagi qimmatbaho mehmonxonalardan biriga kirdik. O'sha tunda u menga ayollikning chinakam jannatini ko'rsatdi. Mehmonxonaning xira chiroqlari ostida u meni kiyimlarimdan xalos etar ekan. Uning nigohlaridagi sajda, ehtiros va shahvat meni butunlay aqldan ozdirdi. U meni oqqushdek avaylar, yovvoyi bir muhabbat bilan bag'riga bosar. Men o'z sobiq erimdan 10 yilda ko'rmagan rohatni bitta tunda berar edi. Bizning tanalarimiz bir-biriga shunday qovushib ketdiki, men uning har bir nafasini, har bir teginishini jonim bilan qabul qilardim. Uning bo'salari yomg'irdek yog'ilardi. Men seni hech kimga bermayman. Sen mening qonimdasan, derdi u meni o'z og'ushida mahkam siqib. O'sha tundan keyin bizning maxfiy, xavfli, lekin qonni qizdiruvchi romanik hayotimiz boshlandi. Biz haftada 2-3 marta aynan o'sha mehmonxonada uchrashadigan bo'ldik.
Men opamning ko'zlariga qaraganimda vijdon azobidan o'lib qolay derdim. Lekin Sardorning bitta qo'ng'irog'i, uning ovozidagi o'sha ohang meni yana va yana gunoh sari yetaklayverardi. Men bilaman. Bu qip-qizil xiyonat. Men o'z jigarimning, o'z opamning yotog'iga ko'z olaytirgan iflos bir ayolman. Bu maxfiy ishqimiz ortidan. Men 2 marta homilador ham bo'ldim. Sir fosh bo'lmasligi uchun. Ko'z yoshlarga botib, bu gunohkor mevalarni oldirib tashlashga majbur bo'ldim. Kasalxona karavotida yig'lab yotganimda Sardor yonimda turib mening qo'llarimni silab tinchlantirardi. Ha, hayot ba'zan shunchalar shafqatsiz, shunchalar tushunarsiz o'yinlarni boshlar ekanki. Inson o'z irodasining qanchalar ojizligini faqat jarlikka qulagandagina tushunar ekan. Men hozir ham shu taqiqlangan ehtirosning, shu yovvoyi olifning quliman. Opam hali ham hech narsadan bexabar, uni eng baxtli ayol deb o'ylaydi. Men esa uning erini yashirincha sevishda davom etyapman. Odamlar meni qarg'ashi, la'natlashi mumkin. Ularning haqqi bor. Lekin men yillar davomida mehr ko'rmay qovjiragan, ko'chaga otilgan bir ayol edim. Sardor esa menga nafas berdi. Men uning yonida ayol ekanligimni, tirik ekanligimni his qilyapman. Gunohimning azobini oxiratda tortishimni bilsam ham, bu dunyoda o'z baxtimni shu zulmatdan, shu taqiqlangan olovdan oldim. Fikrlaringizni, la'nat yoki xulosalaringizni izohlarda yozib qoldiring. Bu dardli iqror kimningdir xatosini to'xtatib qolsa. Men roziman. Hikoyachi Momo kanaliga obuna bo'ling. Xayr.